Diqqat, ta'ziya! O'zbekistonda mudhish holat yuz berdi. Barcha o'zbekistonliklar ogoh bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bizni kuzatib boruvchi yangi tomoshabinlar. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'ling va videolarimizga like bosing. Izohlarda kommentariyalar qoldiring. Biz boshladik. Bir-biringizga hurmatda bo'ling va haqorat qilmang. Voqealar rivojini biz bilan kuzatib boring. 19 yoshli qizni urib yuborgan haydovchi qamoqqa olindi. Shayxontohur tumanida sodir bo'lgan avtoavariya bo'yicha tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Toshkentda katta tezlikda harakatlangan Gentra piyodalar yo'lakchasida o'tayotgan 19 yoshli qizni urib yuborgani oqibatida u voqea joyida halok bo'lgandi. Qizning otasi haydovchining xatti-harakatlaridan norozi bo'lganini va u qizini shifoxonaga olib bormay, noinsonligini ko'rsatganini aytdi. Haydovchi qizimni 10 minut vaqtda 16-tonli shifoxonaga olib borishi mumkin edi. Balki qizim nogiron holda bo'lsa ham tirik qolarmidi, degan u. Qizning uydagi qarindoshlariga va ota-onasiga o'z ta'ziyamizni bildiramiz va shu bilan yangiliklarimiz nihoyasiga yetdi. Kanalimizga obuna bo'ling va videolarimizga like bosing.